mega to'plam qirqinchi mavzu eritma mavzusiga doir aralash masalalar birinchi darajali testlar birinchi savol kislorod atomi tutgan demak kislorodlar soni berilyapti sakson ikki butun to'rt gramm fosfat kislotaning suvli eritmasi birinchi navbatda kislorodlar sonini avogadro soniga bo'lib olamiz yigirma to'rt butun nol sakkiz ko'paytiruv o'n usti yigirma uch avagadro soni olti butun yuzdan ikki o'n darajasi yigirma uchga teng o'n darajasi yigirma uchla qisqarib ketadi bo'lganimizda to'rtta chiqar de ekan demak suv eritmasi tarkibida kislorodlar soni to'rtta endi ik tenglama tuzsak bo'ladi fosfat kislota hamda eritma deganligi uchun suvli suv bu x mol bunisi mol fosfat kislotaning molekulyar massasi 98 sakkiz bo'lsa to'qson sakkiz k bunisi esa o'n sakkiz yrik i̇k bir ikkalasining birgalikdagi massasi sakson so, ikki butun to'rt fosfatia to'rtta kislorod bor shuning uchun to'rt x olamiz kislorod e, suvda kislorod bitta shuning uchun bir y ikkalasi jami bo'lib to'rtta bo'lishi kerak o bu tenglamada igrikni yo'qotish maqsadida o'n sakkizga e ko'paytiramiz o'n sakkizni e, to'rtga e ko'paytirsak yetmish ikki bo'lar ekan yetmish ikki ik plyus igrikni o'n sakkizga e ko'paytirsak o'n sakkiz ygrik teng to'rtni o'n sakkizga e ko'paytirganimizda yetmish ikki bo'lar ekan bu yerda o'n sakkiz e qisqaradi to'qson sakkizdan yetmish ikkini ayiradigan bo'lsak yigirma olti iks teng sakson ikkiyu to'rtdan yetmish ikkini ayirsak o'n butun to'rt o'n butun to'rtni yigirma oltiga bo'lsak nol butun to'rt chiqar ekan bizda x ning qiymati kelib chiqdi ho'p ik orqali fosfat kislotaning massasini hisoblab olsak bo'ladi massa fosfat kislota ya'ni birinchi eritmadagi mana bu sakson ikkiy to'rtni ichida qancha borligi uning uchun nol butun to'rtni ko'paytiramiz to'qson sakkizga shunda massaga aylanadi o'ttiz to'qqiz butun ikki gramm ekan endi qo'shilgan nol butun o'n besh mol suvsiz fosfor kislota buni ustiga yana qo'shilyapti yana fosfat kislota qo'shilgan fosfor kislotani massasini hisoblaymiz nol butun o'n beshni ko'paytiramiz to'qson sakkizga ya'ni molekulyar massasiga o'n to'rt butun yetti gramm chiqar ekan o'n to'rt butun yetti gramm fosfat kislota qo'shilgan yani endi eritmani massasini hisoblab olishdan oldin jami umumiy fosfat kislota qancha bo'ldi ikkalasini qo'shib qo'yamiz umumiy u deb qo'yaman umumiy o'ttiz to'qqiz butun ikki oldindan bor edi ustiga qo'shildi o'n to'rt butun yetti shunda jami yani endi fosfat kislotalar op ellik uch butun to'qqiz bo'lar ekan ellik uch butun to'qqiz gramm endi eritmani massasini hisoblasak bo'ladi sakson ikkiyu to'rt gramm uni ustiga qo'shildi o'n to'rt yetti gramm fosfat kislota ikkalasini qo'shsak to'qson yetti butun bir gramm bo'lar ekan foizni so'rayapti bizdan massa ulushini foizda berilgan javoblarda shuning uchun to'qson yetti butun bir gram yuz foiz bizda jami fosfat kislota ellik uch butun to'qqiz gramm bunisiga z deb belgilasak bo'ladi teng ellik besh butun besh foiz chiqar ekan to'g'ri javob s keyingi testga o'tamiz to'rtinchi savol yigirma foizli sakson berilyapti hop ma'lumotlardan foydalanib massasini topaylik massasini massa teng buning uchun hajmni ko'paytiramiz zichlikka bir butun o'n ikkiga eritmaning massasi kelib chiqadi sakson to'qqiz butun olti endi shu sakson to'qqiz butun olti gramm eritma tarkibida ho'p qancha e, kaliy uuch kaliy ya'ni kaliy gidroksid borligini hisoblasak bo'ladi massa kaliy gidroksid buning uchun jami eritmani massasini sakson to'qqiz oltini ko'paytiramiz eritmaning ulushiga foiz yigirma bo'lsa ulushi nol butun ikki bo'ladi teng ko'paytirganimizda o'n yetti butun to'qson ikki gramm ekan kaliy gidroksid birinchi eritma tarkibida ho'p keyin xlorik kslota eritmalar aralashtirilgan deyapti xlorik ksotani ham xuddi shunday hisoblab olamiz qancha chiqar ekan birinchi eritmasini massasini hisoblaymiz xlorik kslota hajmi bir yuz ikki zichligi esa bir butun o'n yetti ikkalasini ko'paytirganimizda bir yuz o'n to'qqiz butun o'ttiz to'rt chiqar ekan bu gram endi tarkibida qancha xlorid kislota bor hisoblab olishimiz kerak uning uchun foizi kerak bo'ladi bizga o'n besh foizi deyilyapti jami eritmani massasini yani ko'paytiramiz o'n besh foiz ulushda nol o'n besh bo'ladi ko'paytirganimizda o'n yetti butun to'qqiz chiqar ekan bu xlorid kislotaning massasi endi ikkalasini reaksiyaga kirishtirsak bo'ladi birinchi kaliy gidroksid yozaylik kaliy gidroksid plyus xlorid kislota reaksiya natijasida kaliy xlorid hamda suv hosil bo'ladi reaksiyani o'zi teng ekan endi massalarni qo'yib chiqaylik molekulyar massalarni yetmish to'rt butun besh o'ttiz olti butun besh bunusa ellik olti endi o'n yetti butun to'qson ikki bu ishqorni massasi xloriy kislotani hisobladik o'n yetti butun to'qqiz ikkalasini ham bo'lib ko'rishimiz kerak qaysi biri kichina chiqsa o'sha bilan reaksyani oib boramiz o'n yettiy to'qson ikki ellik oltiga bo'lganimizda nol butun o'ttiz ikki chiqar ekan o'n yetti butun to'qqizni o'ttiz olti butun beshga bo'lsak nol butun qirq to'qqiz chiqar ekan taxriban mana bunisi demak kichkinaroq bo'ldi reaksiyani aynan shu kali gidroksidni massasi bo'yicha hisoblashimiz kerak o'n yetti butun to'qson ikkini yetmish to'rt butun beshga ko'paytirib ellik oltiga bo'lganimizda yigirma uch butun sakson to'rt chiqar ekan ho'p hosil bo'lgan tuzning eritmadagi massasi shuni endi eritmani massasini hisoblashimiz kerak massa teng kaliy gidroksis eritmasining massasi sakson to'qqiz butun olti edi birinchi topgandik xlork kislota eritmasining massasi bir yuz o'n to'qqiz butun o'ttiz to'rt edi ikkalasini qo'shadigan bo'lsak ikki yuz sakkiz butun to'qson to'rt endi proporsiya ikki yuzi sakkiz edi ikki yuz sakkiz butun to'qson to'rt gramm foiz bizda eritmamizda kaliy xlorid bor yigirma uch butun sakson to'rt gramm x qo'yamiz hisoblasak o'n butun to'rt foiz chiqar ekan to'g'ri javob a variant yani. keyingi testga o'tamiz beshinchi savol tuzning o'ttiz foiz eritmasidan 500 kg tayyorlash kerak deilgan. Demak, diagonal tuzadigan bo'lsak 30% tayyorlashimiz kerak o'rtaga yozib olamiz 30. Xo'p. uning 40 va 23% uch berilgan deb 40% qirq hamda 23% da foizli foydalanib foydalanib 40 dan 30 ayirsak 10, 30 dan 23 ayirsak 7. ikkalasini qo'shib olamiz 7 ga 10 ni qo'shsak o'n yetti bo'ladi Xo'p, 40% da eritmadagi eritmaning massasini topish uchun yettini bo'lamiz o'n yettiga shu yig'indiga hmm. yig'inda va eritmani massasini ko'paytiramiz besh yuz kilogramm teng hisoblasak ikki yuz olti kilogramm chiqar ekan hop endi bunisi o'nni bo'lamiz yigirma yani uch foizni topish uchun propoi qilyapmiz amal bajaryapmiz o'nni bo'lamiz o'n yettiga va ko'paytiramiz besh yuz eritmaning massasiga shunda 294 chiqadi kilogram o'zi mana birinchisi chiqqan payt 206 kg. 500 dan 206 ni ayirsak ham shu 294 yuz kelib chiqadi to'g'ri javob b variant ekan keyingi test o'ninchi savol 800 g gramm sakson foizli sirkay tayyorlash uchun sirka angidrit va yigirma besh sirka kislotadan necha grammdan olish zarur hop sirka angidritni birinchi suv bilan pues reaksiyasini yozishimiz kerak sirka s xsh uch s qavs qaso ikki va kislorod shu ko'rinishda bo'ladi bu suv bilan ta'sirlashganda sirka kislotasini hosil qiladi ikki mol sirka kislota buni molekulyar massasi bir yuz yigirma bo'ladi ikkiga ko'paytirsak buniki esa bir yuz ikki buni 100 foiz deb belgilaymiz bu nechi foiz hisoblaydigan bo'lsak bir yuz o'n yetti butun olmish to'rt foiz chiqar ekan o endi diagonal tuzsak bo'ladi sakson foizni tayyorlash kerak o'rtaga sakson foizni qo'yamiz sirdean uchun bir yuz o'n yetti butun oltmish to'rtni qo'yamiz bu diagonal yigirma besh foiz berilyapti bir yuz o'n yetti butun oltmish to'rtdan saksonni ayiradigan bo'lsak o'ttiz yetti butun oltmish to'rt saksondan yigirma beshni ayirsak ellik besh endi ikkalasini qo'shib olishimiz kerak ikkalasini qo'shib olsak to'qson ikki butun olmish to'rt ho'p endi ellik beshnibo'lamiz o'sha mana bu yig'indi to'qson ikki butun oltmish to'rtga hamda eritmaning massasini ko'paytiramiz hmm. eritma bizda 800 yuz ko'paytirganimizda 475 chiqar ekan 475 yuz gram endi ayirib qo'ysak ham bo'ladi 800 dan ayiramiz 475 ni. shunda 325 yuz qolar ekan demak sirka to'rt 475 yetmish kerak 25% besh esa 325 yuz kerak to'g'ri javob b ekan keyingi testga o'tamiz o'n ikkinchi savol massa ulushi to'qqiz butun sakkiz foiz bo'lgan besh yuz gramm fosfor kislota eritmasi oxirida mana fosfor kislota berilgan demak fosfor kisotibera de hisoblaymiz demak birinchi navbatda o'sha qancha massa bo'lishini hisoblashimiz kerak massa fosfat kislota mana bu uch teng besh yuz gramm berilyapti ko'paytiramiz to'qqiz butun sakkiz foiz degani ulushda nol butun nol to'qson sakkiz bo'ladi keltirib chiqarish foizni to'qqiz sakkiz foizni yuzga bo'lsak ulushga aylanadi haqqanday shu foizni yuzga bo'lsak ulush kelib chiqadi ulushni esa er massasiga ko'paytirsak erigan moddaning massasi kelib chiqadi qirq to'qqiz demak shuncha fosfar oksota bor endi fosfor besh oksidi suv bilan ta'sirlashadi fosfor besh oksidini suv bilan reaksiyasini yozishimiz kerak reaksiya natijasida fosfat kislota hosil bo'ladi molekulyar massasini qo'ysak bu bir yuz qirq ikki bizda fosfor beshoksid yigirma sakkiz butun to'rt gramm berilgan bir yuz to'qson olti bo'ladi bu buni hisoblaydigan bo'lsak o'ttiz to'qqizu ikki reaksiyada hosil bo'ladi fosfat kislota endi yani jami fosfat kislota qancha bo'ldi birinchi eritmada qirq to'qqiz gramm bor hosil bo'ldi yana o'ttiz to'qqiz butun ikki ikkalasini qo'shib oladigan bo'lsak jami fosfat massasi kelib chiqadi sakson sakkiz butun ikki ekan endi eritmani massasini hisoblashimiz kerak massa eritma bizda besh yuz gramm bor edi dastlabki ustiga qo'shildi fosfor besh oksidi yigirma sakkiz butun to'rt ikkalasini qo'shadigan bo'lsak besh yuz yigirma sakkiz butun to'rt chiqadi besh yuz yigirma sakkiz butun to'rt endi proporsiya tutsak bo'ladi besh yuz yigirma sakkiz butun to'rt grammi yuz foiz bizda fosfat kislota jami qancha bo'ldi sakson sakkiz butun ikki ekan sakson sakkiz butun ikki grammi necha foiz hisoblaydigan bo'lsak o'n olti butun yetti foiz chiqar ekan to'g'ri javob a variant keyingi testga o'tamiz o'n uchinchi savol demak qirq gramm oltingugurt olti oksidi yuz millilitr suvda eritildi va unga natriy gidroksid ikki yuz millilitr yigirma foiz eritmasi qo'shilsa eritmaning muhiti qanday bo'ladi xo'sh birinchi natriy gidroksidning massasini hisoblab olaylik massa natriy gidroksidni undan oldin natriy gidroksid eritmasini massasi kerak bizga ikki yuz millilitr berilyapti zichligiga ko'paytiramiz bir butun ikkiga ko'paytirganimizda ikki yuz qirq gramm bo'lar ekan endi natriy gidrokidni massasini hisoblasak bo'ladi massa